Mana ertalab bo'pti. Barcha-barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Artific Play. Bugun biza mana shu qishloqda yashayman. Kamani skinim qalay chiqdi? Menga shu skin yo'q edi, o'shanga qildimda do'stlar. Birinchi polizlarimni olib kelaman. Mana bu изумруд lar ananiki mer bergan polizlarni topshirganim uchun sehrli olma ham bergan hattoki. Qani, bundan ochamiz. Bundoq qilib bundoq olamizda. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va подписка, layk bosinglar. Harbiy sotishdan qalay chiqdi? Bitta o'sha videom chiqdi, bugun hamma obuna bo'lib qo'yibdi do'stlar. Yana shunaqa qilib shortslar chiqazayman. Shuni kommentariyada keting do'stlar. Kaycraftga ham obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Hozir tarjimasini aytaman. K ana K, o'zimizni K'miz bor-u, shunaqadan K A Y K, o'zimizni bunaqasi K emas. Inglizcha K bor-u, C ga o'xshagan. Shunaqadan shunaqa K deb yozasizlarda, craft joy tashlamasdan craft deb yozasizlar. Oxirida F ikkita bo'ladi. Shu do'stimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ydim, o'shanga hamma like bo'libdi. Like, obuna bo'lib qo'yibdi. Ko'p bitta aynigi kartochkani aynigini chiqibdi. Ekanimizdan keyin yana polizlarni nega topshiramiz. Hozir bu yerdan ekib chiqsam bo'ldi. Menga bunaqa sabzi, menga mana ham tushib qolibdi. Bo'ldi. Bunga ham sabzi ikkitaga ana mana bu bilan bu yerga sabzi ekamiz. Ya'ni nima edi? Kartoshka ekamiz. Bitta aynigan chiqibdi, shuni tepaga tashlayveramiz. Mana shu yerga to'g'rilandim, shuni tashlayveraman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Like bo'lib qo'yinglar. Hozir mana bu yerdan bunday boramanda, bu yerdan to'qqizta kartochka. Voy do'stlar, nimaga ekan bu? Buni bu yoqqa tashlab yuboraman. Yo'qmadi bu. Men hozir yevoryapti ekanmi? Yemayman buni, bemazani. Hozir quyoncha yoqqa kel. Mayli. Ketsa ketaversin. Hozir men pol mana qilamanda. Mana qo'yamiz. Kartochka tomonga olamiz. O'zi uchta qo'ydi, buni sabzi qilib qo'yamiz. Shunchadan ana puli, shunchadan birini bermayotganman. Bugungisini beraman. Buni endi. Man mer. Assalomu alaykum mer. Ha, yaxshimisan ertaga? Ha, yaxshi. Tinchmisiz? Uylar qalay? Yaxshi. Yaxshimiz? Yaxshimisan o'zing? Ha, men yaxshiman. Ishlar yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Polizlar. Tarvuzlarni olib keluvdim. Ha, bo'pti, beraver. Mana mer. Ana uni qayerga qo'yay? O, bu yerda zo'r narsalar bor-ku. Menga tegma, meni sirli narsalar bor. Xo'p. Yaxshimisiz? Shu yaxshini ham, yaxshimisiz degan ming marta aytib yubordim-ku. Ha. Man mayli. Hop, polizlarni qayerga qo'yib qo'yay? Ha? Hozir menga ber, olaman hozir. Oldingizmi? Ha, oldim, rahmat. Ha, bo'ldi. O'zingiz aytgan menga bering deb. Menga qancha berasiz endi? Ana shudan 5 20 yo'q, sizga bu 10 anva bo'lgan 10 ta. Menga qancha berasiz oylikni? Bilmasam, men senga 10 ta izmirut ol. Xo'p. Mana shudan olamiz. Qo'lini suyakdan ham bitta olay. Xo'p, olaver. Rahmat. Bundan ham olaman. Tug'masada do'stlar. Bo'ldi, 10 ta izmirut oldim. Yeram juda yaxshida. Shuncha oldim. Bunda endi men nomimni olaman, ko'chani va yurib aylanaman. Menga ular kerak bo'lar, balkim. Sirli olmadan oldim, men ko'chalarni aylanaman. Qo'limga boltani olib, ko'chalar juda yaxshi, lekin yetimlar kim bu? O, kimsiz? Ha, qaraysan erting. Meni taniysizmi? Ha, seni qishlog'iga keldim-ku o'zi. Nimaga keldingiz? Sen mana shu kamonni ochishing kerak. Agar menga kamonni mana shu o'rtasiga tegizib bersang, men senga birinchi sandiqdagi narsani beraman. Ha, rahmat. Hozir qaytaman. Mana sandiqni nima ichida nima bor? Bilmasam, senga buni ichida senga kerakli kamon bor. Mana shu o'rtasiga tegizasan va birinchi sandiqdagi narsani yutib olasan. Ha, xo'p, hozir o'taman. Mana bitta oltita olaman. Qayerdan o'ting? O'sha o'ta. Xo'p. Va mana shu mo'ljallaymizda o'qi uzamiz. Vaydot. Birinchisini, ikkinchisini ham bonus qilib berasiz, lekin uchinchisini ham. Xo'p. Voy. Uchinchisini ham bonus qilib berarsiz-a? Ha, mayli, senga bo'p erting. Rahmat. Yaxshi ekan, yaxshi bola ekansiz-a? Ha, men o'zim bizneswoman va mana shu qishloqqa keldim men. Yaxshisiz lekin. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'ldimi? Yoki bo'lmaydimi? Ha, bo'ladi, lekin bo'ladi. Kamonim yo'q, qo'yib birinchi sandiqdagini ol. Xo'p. Kamonni 5 ta o'qini qo'yamiz. Mana bitta qilib ketdi. Buni qo'yamiz 64 ta. Qaysi biridagidan? Chap qo'ldagidan. Xo'p. O'qdi. Yaxshi narsalar ekan u. Tintin ham bormi? Ha, senga bonus. Rahmat. Shu narsalarni olaman. Rahmat. Arzimaydi. Yana tegizsam berasizmi? Ha, beraman. O kamonni olib olayin. Mana shu yerdan endi otsam. Uchta bonus qilib berasiz bunda ham. Xo'p. Qilib beraman. Qilib berasizmi? Ha, qilib beraman senga mumkin. Ana bu yerdan otsak tegdimi? Ha, tegdi bo'ladi senga. Xo'p. Rahmat. Endi ikkinchi sondiqni olaymi o'rtadagi? Ha, shuni. Ichidagi narsa. Oh. Ye. Nima? Bu o'rgimchak uray. Ha. O'rgimchakni o'ragan. Bunda nima qiladi? Qor-ku bu, qor. Temir qor. Hozir bundan zo'r sirrini bilaman, deyman. Men bunga bunaqangi nima qo'yamiz? Yana qaysiga? Yo'q, bunga kerak emas ekan. Shu yo'lni bilardimu? Mayli. Mana bu ikkinchisini qo'yamiz va qopqa ochamiz. O'qdi. O'qdi. Xo'p, yaxshi. Bu yerda ham narsalar ekan. Qilib bekitib qo'yaman. Yaxshi bo'ladi, hech kim tushib ketmaydi. Qo'llarni qolmadi. Mana bu o'zimni sabzim ham bordi, o'shandan yeb olaman. Endi ikkinchi kamonda ham otaman. Bunisini ham tegizsam berasizmi? Ha, beraman. Uchinchi sondiqdagi beraman. Bularda zo'r narsa bor. Ha, yaxshi, lekin oldiga yuramiz chicha. Bunda ham uchta aniq berasiz-da. Ha. Bittada yegizdim o'zi bunda. Olaver senga. Olaver senga hammasi. Rahmat, rahmat. Men kamondagini ham olaveraymi? Kamondagi o'qlarni ham. Ha, olaver hammasini. Rahmat. Endi voy do'stlar, nima bu? Ko'pligini buni. Oh, di. Yomon ekan, jetilakanlar ham yomon ekan. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizga yoqqan bo'lsa obuna va like qo'yib qo'yinglar. Yaxshi, lekin to'lib qoldi. Hozir uyga sap kelaman. Mana o'zimni ham boltamda, men yangi boltada qo'yaman, qarang. Bo'pti. Yaxshi ekan. Hozir bu yerda tashlaymiz. Chunki menga bular kerak emas. Yangi qilaman. Hozir uyga kiraman. Orqaga bitta qarab qo'yamiz, creeper kelmagan. Hammaga bularni solib qo'yamiz. Do'stlar, endi boy ketdik biz. Vohdi. Zo'rlar chiqyapti menda ham. Sizlar do'stlar, sizlarga ham video yoqdimi? Yoqqan bo'lsa kommentariy yozib keting. O'sha Minecraft do'stimga ham obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Bu videoni ham yaxshi chiqazadi. Men kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Men ham olib olaman, men buni ham oldim. Yana qurolni ushalaydi. Olib olaman. Bo'pti, do'stlar, xayr.